Hammaga hey yo, sizlar, men Shahi Gamer. Bugun sizlar bilan zo'r ajoyib qurollar modini обзор qilamiz. Mana qaranglar, animatsiyalarning zo'rligini. Uchish animatsiyasi. Mana o'zimizga qaraymiz, lekin oddiy emas. Mayli, bo'pti. Bunga e'tibor bermaymiz, shunchaki ochamiz va qilichlarga kiramiz. Pastga tushsak, mana shunday qurollar bizni kutib oladi. Wow! Juda ajoyib. Bular ishlaydimi? Sniper deb yozib ko'ramiz. Qanisi? Voy. Hozir bor, uzr. Sniper. Sniper yo'q-ku bu yoqda. Mayli, bo'pti, mana bu yoqdan ham topib olsa bo'ladi. Qaranglar, любой qurolni olamiz. Любой chasini. Smoke grenade mi? Ha, mana shu smoke grenade ekan. Xo'sh, akam, wow, shunchalik zo'r qurollar ham bo'ladimi? Men shuncha qurolni ko'rmaganman lekin. Sizlar ko'rganmisizlar? Like bosinglar va obuna bo'linglar. Xo'sh, mam sniper. AWP ekan lekin. Mam snipermi? Yo'q. Zato mam zo'r sniper ekan. Sniperga o'xshasa ham, o'xshamasa, sniper emas bo'lsa ham oti. Qaranglar zo'rligini. Ana o'tirsa anaqa ko'rsatadi. Ana sniper. Qarab turinglar. Legendarniy. Xo'sh, qaranglar. Juda ham zo'r mod bu. Ko'rdinglar? Hali bundan ham ko'p narsalar bor mana. Smoke grenade. Uxti, yomon portlar ekan. Hamma yoqni qop-qora qilib tashlaykan. Keyingi qismda ukam bilan sniper o'ynaymiz. Kim yutarkan, qani? Shuncha narsalar juda ham menga yoqdi bu mod. Sizlarga yoqdimi? Versiyamni aytaymi sizlarga? 1.26 versiya, eng yangi versiyaga ham yuklasa bo'lar ekan. Ha, slowness bor. Qaranglar, qo'yni o'ldirishini. Vopa, juda ham zo'r. Rivalsdagi to'pponchalarga o'xshayotgan boshqa to'pponchalarni ham olib ko'raylik. Qani aslahalar bormi? Yo'q, yangi aslahalar qo'shilmabdi. Mayli. Bu granata bormikan? Aka, yo'q, menga xunuk ko'rinyapti. Mayli, bo'pti, bularni olamiz. Bu survivalda ham shunaqa yashab qolish qilsa ham bo'laveradi. Faqat craftlar yo'q ekan deb yo'di. Mayli, bo'pti, yashab qolish ham shart emas o'zi. Ey, bo'pti, qarich. Wow, juda ham zo'r qurollar bor ekan. Qani RPG bormikin? RPG yo'q ekan, mayli, bo'pti. Xullas, shuncha qurol bor ekan, lekin qayerdan yuklab olishni ham aytaman. Shu videoga agar 10 ta like, 5 ta like yig'ib bersanglar, sразу shu qurollarning nomini aytaman. Bu Play Marketda topdim faqat. Boshqa joydan topa olmaysizlar. Qarab turing. Zo'rligini qaranglar. Boshqa yoqqa boraylik, qani. Wow. Zo'rligini men tepadagi narsaga lekin tushunmadim. Xo'sh, boshqa biyom yo'qmikan qorli biyomdan? Qaranglar, qo'llar animatsiyasini. Ikkita qo'lni ham ko'rsatib turar ekan, qaranglar. Hop, bush. Like bosish ko'rsatsa shunda. O, mana boshqa biyomlarga ham kelsa bo'lar ekan-ku. Ha, Bu bitta struktura, mayli, e'tibor bermaymiz. Olib turinglar, man snayperman. Qo'yi shu joydan oyoq. Voy, uchib otib bo'lmas ekan deb harakat. Bo'ladi, faqat snayperga o'xshamas ekan. Qarab turinglar. Voy, harakat qochib ketdi. Mana shu yerda kimdir bor. Ko'ryapman seni. Bu yoqqa chiq. La'nat yaramas. Mana senga. Juda qiziqarli mod. Короче, 5 ta like yig'asizlar, bo'lmasam вообще ko'rsatmayman. Va shu videoda oxirgi 3 tagina подписчик kelish kerak. Keyin short qilib chiqazaman. Xullas, bugungi video qisqa bo'lsa ham shuncha narsa ko'rdinglar. Короче, bularni sizlar ham Minecraftinglarga yuklab olmoqchi bo'lsanglar, menga shu videoga 5 ta like va shu videodan 3 ta obunachi kelishi kerak, 100 ta prosmotr. Unday bo'lmasa men u qayerda bo'lishini ko'rsatmayman. Qaranglar, shuncha qurollar bor. Sizlar shularga like bosmaysizlarmi? Qaranglar. Mana bu qurol ko'rinmay qopti. Mayli, nima bo'lsa ham. Mana ko'rinyapti inventarda prosta ko'rinmas ekanda, mayli bo'pti. Mana qaranglar, snayperni boshqachasini olib ko'ramiz. Qaranglar, bular juda ham zo'r narsalar, like bosishga arziydigan. Sizlar ham shunday o'ynaginglar kelyaptimi? Unda sразу like bosinglar. Qaranglar, qaranglar. Voy, palakat qochib ketadimi shunaqa? Bu yoqqa qotyapti sal-pal. Qullog'ingga oyog'im bu yoqqa. Qiyshiq otdimi sana deb. Mana senga. Xo'sh, vallahi Shahi Gamer bo'ldi. Короче, videoga like bosasizlar. Bo'lmasam bu modni umuman ko'rmaysizlar. Umuman ko'ra olmaysizlar bu modni. Короче, like bosgan bo'lsanglar bo'ldim. Videoni tugataman.